Beldagi og'riqlardan shikoyat qilib kelgan bemorlarni tekshirganimizda ko'pincha uni reproduktiv, ya'ni jinsiy organlaridagi operatsiyalarni ham bu bel og'rig'ini keltirib chiqarganini ko'ramiz. Bu qanaqa tarzda yuz beradi? Bunda katta, o'rta dumba mushaklari, grushevitniy, ya'ni noksimon mushakni tonusi pasayganini ko'ramiz va natijada asosan belga kvadratli mushaklarga ortiqcha nagruzka tushayotganini ko'ramiz. Va bu mushaklarda ko'p spaykalarni ko'ramiz. Ko'p holatlarda jinsiy organlardagi retseptorlardagi kelayotgan noto'g'ri, miyaga kelayotgan noto'g'ri informatsiyani o'chirganimizdan keyin dumba mushaklari ishga tushadi va natijada beldagi ortiqcha nagruzka olinadi. Beldagi og'irlik hissi ham ketadi, og'riqlarni ham ketganini ko'p kuzatamiz.